Aka sotildimi? Nech pul qilishdi? 3,5 yil netchiydi? Aytdimi? 6. 2009-yil 3,5 qilishdi. Yaxshi ekan aslingiz. Aka qulluq o'simdami? Nech pulga? Yili netchi? 16. Qulluq o'sa aka 2020-yil 7950 yil. 5000 ga Damas ko'p u amaki? Bermayapti 5000. Yili eskiga. Ne vermeyene? Bolda akalarımız Damas. Damas olarken 5000 ge. Onda arada olur ha. Gap yok. Aka kulosu mu satıldı mı? Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarim. Bu qismga xudo xolisi sotilgan mashinalarni video qilib tayyorlaganmiz. İyi, hamma mashinadan xudo xolisi syomka qilganmiz. Etap-etap xudo xolisi chiqaramiz. Videolarimizni ko'rasizlar, like bosib obuna bo'lmagan yana obuna qo'shlarni so'rayman. Hamsi zo'r videolar bo'ldi. Qo'qon mashina bozoridan like deb bosamiz do'stlar. Keyingi qismlarda görüşgünce. Sağ olinglar. Eng katta skidkalar aksiyalar boshlanganini e'lon qilaman. Bugundan boshlab bizdagi hamma original tovarlarga Rossiya, O'zbekiston, Qirg'iziston bo'yicha eng arzon narxni e'lon qilamiz. Original tovarlarga sertifikat bilan beriladi kerak bo'lsa. Masalan, Minox'da 800 rubldan boshlanadi, lekin bitta qismi bor. 10 tana ko'p oladigan bo'lsangiz, mana 800 rubl emas, undan ham arzon. Eng arzon optim narxda biz taklif qilamiz. Sochlarni mustahkam qiladigan, qalin va chiroyli qiladigan, ayniqsa ayollarga kerak bo'ladigan mana bunday shampunlar. Sochlarni qora beradigan mana bunday shampun va stressivalar, soch, soqol bilan bog'liq nima bo'lsa hammasiga davo bor va optimlar va eng arzonlar faqat bizda bugundan boshlanadi. Ha? Ne bering? Bozor düşmagan mashina. 3000 ga bermayapti. Sotilmadimi aka bu? 37 ga berishdi. Tanish bor, endi vaqti yo'qdan uyga. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Nech puldan qaytdi? Sotmadingizmi? Nech puldan qaytsir bo'lmasa? So'rayapti. So'rashyapti. Yili necha buni? 2010. Ha, telefon raqamingizni ayting qo'yib qo'yaman. 90. 90lik 509 589 589 2255. 2255. Shu yerda mashinasi. Nech pul deyapsiz? 4. 4000 kami bor. Bo'lar. Sotildimi aka bu? Qulluq o'simi amaki sotdingizmi? Nech bilan qaytdi? 16. 16dan yili necha edi? 90-yil 06-miz 16 milliondan qaytibdi mana. Aka sotdingizmi? Nech puldan? 6800dan qaytibdi Spark'imiz. Sotdingizmi aka buni? Nech pulga? Yili necha edi aka? 12. 12. Qulluq o'sin. Yaxshi bo'pti. Mexanika korobka 2012-yil. Zo'r ketibdi lekin. 5200 ga Spark. Sotilmadimi aka bu? Hop, Cobalt'imiz kelyapti. Bozor sekin qaytmoqda. Aka Cobalt sotildimi? Nech pulga? 10,5. Yili necha edi? 18 gazi bor. Qulluq olsun. 18. 10,5 deyishdi. Qimmat emasmi? Avtomat ravon ekan. Aka sotdinglarmi bular? Nech pulga? 79. 22-mi yili? 2022-yil 7900 ga mana yangi Damas ketibdi. Qulluq bo'lsin. Akalar sotildimi? Nech puldan? 35dan qaytibdi Damas vanimiz. Aka sotdingizmi? Sotilmabdi Captiva'mız. Aka sotildimi Spark? Nech pul bo'ldi? 5100 yili necha? 2011 qulluq bo'lsin. 2011-yil 5100 ga ketibdi Spark. Yaxshi sotishibdi. Holati ham yaxshi edi ekan lekin. Sotildimi aka 07? Qancha? 4500 sotmadingiz o'sha. Yili necha edi? Berib yuborasizmi? Berib yuborasiz. Telefon raqamingizni ayting. 2009. 587-210. 587-210 nechilik? 90. 90lik. 4500 berib yuborasizmi?
Turi amini o'tib beramiz. O'tib beriladi, bo'laveradi. Aloqaga chiqarasizlar. Varianti bormi? Yo'q, varianti. Faqat naqdga bo'laveradi. 4.5 dan o'tib berilar ekan. 2009 injektor yozlari bor. Amaki nechta pul bo'ldi endi bu? Sotilmadimi? Nechta puldan qat sir bo'lmasa? 5000. Bu hali Damazni labo qilinganimi? Telefon raqamingizni ayting, qo'yib qo'yaman. 560 90lik. 2266. Telefon qilish orasida kami bor, kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Aloqaga chiqa olasizlar, Damaz 1 de labo qilingani. Amaki sotdingizmi buni? Yarimlarga bo'lmaydimi? Nechta pul bo'pti aka Damaz? Endi. Ha, endi minib ko'rishyapti ekan Damaz vanimiz. Endi minib ko'rishyapti. Xo'p. Sotildimi aka bu? Nechta pul bo'ldi aka? Nechta pul qilishdi agar sir bo'lmasa? 48-49 qilishdi. Yili nechchi edi? 17-mi? 17 oxiri. Vo, telefon raqamingizni ayting, qo'yib qo'yaman aka. 203-3800. 203-3800 nechchilik? 91-lik. 91-lik. Aloqaga chiqa olasizlar. Yangi gazi bor-a? Bor. Gazlari bor ekan do'stlar. Kraskalari toza, 17 toza mashina, aloqaga chiqa olasizlar. Sotildimi aka Gentra, nechta pul bo'ldi? 1800. Yili nechchi edi? 20. 10800 ga mexanik korobka 1 euro deyiladi. Zo'r ketibdi 10.5 ga. Gazi bormidi? Ha, benzinda. Ha, bo'ldi. Sotildimi? Bo'laveradi aka. Aka sotdingizmi? Sotdingizmi? Ha, bo'ldi. Sotdinglarmi aka? Nech puldan qaytdi? 7000. Yili nechchi edi? 20. Yazi bor-a? 7100 dan qaytdimi? Yazlari bilan birga 7100 dan 2020-yil Damazimiz qaytibdi do'stlar. Zo'r bo'lgan ekan lekin. Aka sotdingizmi buni? Nechta puldan qaytdi bu? Damazni labo qilinganim bu? Koreyski labo. Telefon raqamingizni ayting, qo'yib qo'yaman. Chartmas? Xo'p. 5000 dan qaytdi koreyski labo. Sotdingizmi aka buni? Yo'q. Nexia 1 sotildimi aka? Nechta pulga? 5000. Yili nechchi edi? 9 toza. Dons ekan. 5000 ga sotilibdi 1.6 motor. Qora rangda. Amaki sotdingizmi buni? Nechta puldan qaytdi? 47 o'tib beriladi. Telefon raqamingizni ayting. 90lik. 90lik. 360. 36 35 32. 306 35 32 raqamlariga. Yili nechchi edi? 2015-yil. Gazi yo'q-a? Gazi ham bor ekan. 70000 yurgan ekan. Xo'p. Sotildimi? Nechta pul bo'ldi? 7200. Yili nechchi edi? 2010. Kraskalari qanaqa? Toza. Yurgani qancha edi? Qullov olsa nasib qilsin akalar, 7200 ga. Xo'p. Lasettigini sotilib 2010-yil. Zo'r sotishdi. Aka sotildimi emas? Nechta puldan qaytdi? 7.5 dan. Yili nechchi edi? 21. 7.5 dan qaytibdi, benzin ekan. Qullov olsinmi aka bu? Nechta pul bo'ldi? 11 million. 11 million. Gazi bor-a? Gap yo'q. 06'miz 11 millionga. Sotildimi aka? Nechta pul bo'ldi? Yili nechchi edi? 20. Qulluq olsin. Zo'r. 7100 ga yozdi. Sotildimi aka? Bor ekan. Nechta pulga? Sotildimi aka, qulluq olsinmi? Nechta pul bo'ldi? 13. 4.5 ga. 5.5. Ha? 13 5.5 sotildi. Qachib, ha? Qimmat emas. 5.5 ga. Sotildimi aka bu? Sotdingizmi aka? Nechta pul bo'ldi? Yili nechchi? 2011 5300 ga. Yaxshi Damazlar qimillab qopdi-a? O'z qimillab yo'q-ku. Balon aylanmayapti-ku. Balon nima aylanyapti? Aka sotdingizmi? Assalomu alaykum aka, sotdingizmi? Nechta puldan qaytdi?
43,5 yili necha edi? 2010 43,5 dan qaytdi Damas. Oho. Aka sotdingizmi? Sotilmadi. Nech bilan qaytdi? Yili necha edi? 2012 4900 dan qaytibdi. Lasettigimiz ham chiqib ketdi, ulgimay qoldik. Sotdingizmi aka Nexia'ni? Damas sotildimi aka? Sotilmabdi. Aka sotdingizmi Spark'ni? Yo'q, sotilmadi. Nech puldan qaytsir bo'lmasa? 5750. Yili necha edi? 14. 5750 dan qaytdi. Tozami mashina? Tetnosi bor. Gazi ham bor-a? Gap yo'q. 5750 dan qaytibdi. Bestimiz chiqib ketdi mana. Sotildimi aka? Qulluq olsinmi aka, sotdingizmi? Nech puldiga? Yili necha edi? 2010 4,5 ga ketibdi. Sassanasi yaxshi edi ekan lekin. Damas nech pul bo'libdi aka? Sotilmadimi? Gazlari bor edi ekan. Sotdingizmi aka Matisni? Nech pulga? Variantga beryapti. Qulluq olsin aka, yili necha edi? 9. 2009 variantga sotilibdi. Variantga ketibdi. Amaki sotdingizmi? Bo'pti. Nexia nech pul bo'ldi aka? Sotilmabdi. Sotilmabdimi aka bu? Sotilmadi. Nech pul bo'ldi aka Damas 1? Ohoy. Yangi Damas nech pul bo'ldi aka? 7300 ga bermadingiz. Ha, 8300. Qimmat emasmi? Gaz ham bor ekan. Amaki sotdingizmi Spark'ni? Spark sotilmabdi. Nech pul bo'ldi? 06 nech pul bo'ldi aka? 10 million bo'ldi. Gazi bormi? Gap yo'q aka. 06 biz 10 millionga ketibdi. 10 millionga ketibdi, ha? Ha, sotilmabdi. Nech pul bo'ldi? Sotilmabdi nech ekimiz. Tracker. Yili necha edi? 19. 16 mingga sotishmabdi. Kiraska toza endi, ha? Kimi Tracker Malibu Captiva'si bo'lsa avtobozorga reklama qilsinglar, nomerading. Nostimelar aytamanda syomka qilib qo'yinglar aka, butun yurtdoshlarimiz ko'radi desam nostimelar. Gap yo'q. O'zbekiston ko'radi, ma'lum bo'lsa telefon qilishadi. Gap yo'q. Malibu Captiva'larni sotishyapti, Telegram kanallari bor. Avtobozor kanali? Avtobozor. Boshiga nima deb yozar edi? Lotinchada avtobozor yozsa birinchida chiqadi. Gap yo'q aka. Sog' bo'ling. Nima oldi aka savdosi? Nesi pul bermadingiz? 22 mi? 8,5 mingdami bor deyapti. 78,5 ga bermadingiz. 82 kam bor. 78,5 ga bermadingiz. Telefon kami bor. Telefon raqamingizni ayting. 144 90 144 92. Telefon qilaveramiz. Gap yo'q. 22da endi ha yili. Benzinda. Faqat kapot bilan qanot. Yo'q, kapotda yo'q, qaroq. Qanot bilan qarqa qanot. Telefon raqamingizni ayting, qo'yib qo'yaman aka. 90 308 5588. Yili necha? 15. 15. Tozami mashina? Yo'q, ikkita kadr detallar kraskasi. Kraskasi bor. Nech pul deyapsiz narxini? 48 ga beramiz. Berib yuborishingiz. Navorotda bor, shunkalar qilib qo'yilgan. Gazi bor. Gazi bor. Gap yo'q aka. Aloqaga chiqib qorasiz, kimga ma'qul kelsa. Biz chotkizi ekan lekin. Yashillagini yili necha edi? 2017. 2017da 5600 dollar yo'q. 5600 ga sotilibdi. 2017-yil. Sefri bermadingiz. Bermadingiz. 9000 yurgan 2021-yil 7000. 7150 ga berilmadi dedi. Sotdingizmi aka buni? Nech puldan qaytdi? 6700 yili necha edi? 18-yil 6700 ga berilmabdi. 6700 necha? 2018 gazi bor ekan. Amaki sotdingizmi buni? Nech puldan qaytdi? 6,5 danmi? Yili necha edi? 18. Nomeringizni ayting, qo'yib qo'yaman. 91 91 672 53 54. Varianti bormi?
Yok. 6750 ga berman. 6750 ga berilmadi. Oldidagi raskasi bor ekan. 2018. Aka, nima oldi mana shu odasi? Spark, uzr. Esmini bermadinglar. Spark. 9000 ga bermadinglar. 9000 ga bermadi avtomat korobka. Sotdingizmi aka Gentra'ni? Sotilmadi. Aka, sotdinglar avtomatni? Nechi puldan qaytdi? 3000 deyapsiz. 3000 kami bormi? Nomeringizni ayting ko'p bo'yaman. 90 50 560. Ash raqamlarga qilish og'risin. Kami bor-a? Gap yo'q. Aloqaga chiqib o'rasizlar, Matisimiz. Aka, sotildi Matis. Nechi puldan qaytdi? 35 ni ko'rdi, 2009. Gap yo'q, 35 ni ko'ribdi. Aka, savdosi nima oldi buni? Nechi bermadingiz? 2014 4000. 4000 ga bermadingiz, gazi bor. Kiraskalari bor ekan, 4000 ga berishmadi, 2014. Sotildimi aka bu? Nech pul bo'ldi? 2600. 2600 ga ketibdi. Sotmadingizmi buni aka? Nech pulga, nech pul qilishdi? 8500 ga sotilmabdi. Sotdingizmi aka buni? Bo'ldi. Aka, nima oldi savdosi buni? Sotdimi? Afsona TV akamiz hozir mana gazvataga erib ketdi. Aka, savdosi nima oldi buni? Sotilmadi. Tiko nech pul bo'pti? 9.5 ga berilmadi. Ladamiz. Malibu. Eshitmadi. Avtomat korobka akamiz sotib dedi, lekin hech qayerda sotilgan emas. Musiqasini. Nechi bo'ldi? Nechi puldan qaytdi? 6000 yili nechi edi? 13 tozami? 13 toza 6000 ga berishmabdi. Endi gapi bo'yicha bilmadim endi. Nechi puldan qaytdi? Yili nechi edi? 9300. 17. 9300 dan qaytdi, 117 yurgan. YouTube edali bundoq o'yilgan. Gentramiz 9300 dan qaytibdi. 2017 yil. Nech pulga? Yili nechi? 19 12000 ga. Avtomat korobka. Nech pulga? 8 ga. 19 8000 ga. Aka, nima savdosi? Telefon raqamingizni ayting. 91 127 17 12. Gazi bor-a? Bor. 15 ga berasiz. Tushib berasiz-a? Bo'lavorad 06 15 millionga berishib o'rar ekan, shu raqamlarga qila olasizlar. 7820. 7800 dan. Ikkinchi paysa 7800 dan qaytdi. Qaytibdi. Aka, nima savdosi? Nechi bo'ldi? 8500. 20 90. 90lik 556 2741 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Ikkinchi paysa. Ikkinchi paysa 8.5 ga berishmabdi. Topildimi bu mana aka? 3.5 dan qaytdi Damazman. Yopishmadi. O'zi nechi so'rayapti? 54 so'rashyapti ekan. 13. Sotdingizmi aka buni? Yo'q. Nechi puldan qaytdi? 7620 yil. Gazlari bilan toza edi ekanda mashina. 13 balonlar qo'yib qo'yilgan. Amaki, nechi pul bo'ldi? 4.5 yili nechi? Qulluq olsa. Anjonli mehmonlar olib ketyapti mana. Afsona TV, nomer 1, pul topanlarda, YouTube'da.
kanaliga o'tib obuna bo'lasizlar. Telefon raqamlari, reklama xizmatlari, pul topar, mashinalar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. 90lik kod bilan 858-9068 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar. Ya'ni Telegramdan yozinglar iloji bo'lsa. Furalarni ham chiqaramiz. Bo'y mashina chiqaramiz. Yaxshi. Lyubosini chiqaramiz. Hozirgi momentda 150 ming obunachi bo'lib qoldi. Maladets, yozana bosing. Sotilmadimi? Ha? 2000 bor. Nima deysiz? 15 bozor izga. Ha? 15 5900. Agar sog'lom bo'ldimi? Madida? Mad zaman? Nega bermas? Yili nechi edi? 12. Nomingizni ayting. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yuzda 44 ming yurgan. Nech pul edi kanka? Nech yili? 2009 dedim, esimda. Bana söyle, nech pul oldu aka savdo? Aka sotdinglarmi? Nech pul bo'ldi? Nech pul qilishdi? 3.5. Yili nech edi? 2009, 3.5 qilishdi. Sotdingizmi aka buni? Captiva nech pul bo'ldi? 16 oro. Yili nech edi? Sotdingizmi amaka? Sotilmabdi. Sotdinglar amaka, qulluq olsinmi? Sizni bermadinglar. 7.5 ga berishmabdi. 7.5. 2020 mi? 2020 7500 sotildi. Zo'r edi ekan lekin o'g'lim. Nasetti sotildimi? Sotildimi? Sizni bermadinglar. Nasetti sot. 7200 ga. 2012 yil 7200 ga berilmabdi. Kalinkasida kraskasi bor edi. Sotdingizmi aka Spark'ni? Nesuni bermas aka buni. Aka nech pul bo'ldi Nexus? Sotmadingizmi? Yili nechi edi? 18 nech pul bermadingiz? 83 ga berishmabdi 18 mexanika korobka. Gazlari bor, yumshoq balon. Sotdingizmi aka? Lasetti ketyapti. Siyomka qilgan edi shekilli buni. Aka jentera sotildimi? Hech pul bermadi. Baho qilishmabdi. Aka Nexan sotdinglarmi? Sotilmadimi? Aka sotdingizmi buni? Nech puldan qaytdi? 18.5 dan qaytdi. Bo'lona. 06'miz 18.5 dan qaytibdi. Sotdingizmi aka buni? Sotilmabdi. Afsona TV ham mana mash etdi. Yo'q. Aka Lacetti sotildimi? Nech pul? Aka sotildimi jentra? Nech puldan qaytdi sir bo'lmasa? 11800. Yili nech edi? 19 11800 dan qaytibdi. Avtomat korobka. Aka sotdingizmi buni? Sotilmabdi emas. Aka qulluq olsinmi? Sotilmadimi? Amaki nech puldan qaytdi? 57 dan. Yili nechi edi? 2013. 2013 57 dan qaytibdi toza. Ha? Aka sotdingizmi? Nech pul bo'ldi? 7100. Yili nechi edi? 19. Qulluq olsin. 7100 ga mana labo gazlari bilan zapaskalari ham bor ekan. Aka qulluq olsinmi? Nech pul bo'ldi? 3000 dan qaytdi. 3000 dan qaytdi. Sotdingizmi aka buni? Sotilmabdi damazimiz. Aka sotdinglarmi buni? Qaytdi. Nech puldan aka? 3000 dan. 3000 dan qaytdi matisimiz. Qaytdimi bu amaki? Nech puldan? 28 dan. 28 dan qaytibdi, yilini eshitmadik. Aka sotildimi? Sotilmadi. Nech puldan qaytdi? 58 dan. Aka sotildimi bu? Sotilgani yo'q aka. Hurmatli obunachilar, bozorda uncha narx sotilgani yo'q mashinalar. Pulim bo'lsinmi aka? Sotildimi? Nech puldan qaytdi aka? 14500 qilishni bergangiz yo'q. Yili nechi? 2012. 2012 telefon nomeringiz? 97. 97lik 212. 3112. Yili bu nechinchi pozitsiya bu? 3-chi pozitsiya. Bo'ldi. Aloqaga chiqinglar, albatta kelishtirib beradi ekan. Ha. Sotdingizmi aka buni? Nech puldan qaytdi? 7 dan. Yili nechi edi?
2004 2007'den qaytibdi. Sotdingizmi amaki? Nech pul ya? 6700. 2018 yil sotilibdi. Sotildimi? Sotilmabdi. 6700 sotilibdi 2018 amaki. Aka qulluq olsinmi? Yo'q, qaytdi. Nech puldan qaytdi? 4700. Yili necha? 2010 yil 4700 qilishibdi. 20. 20. Ha? 20 deyapman. Siz bering onu siz xalturani yorib yordingiz. Aka nech pul bo'ldi? 74. Yili necha edi? 20. 7400 ga sotilibdi mana do'stlar. Yaxshi ketibdi lekin. Spark sotildimi aka? Sotilmadi. Nima deya? Foyda qildingiz. Nech puldan qaytdi aka? Yili necha edi? 9 2800'den kaydetti. Yap yok. 2800'den atışımız kaydetti. Ama ki bunu sattınız mı? Nespul kılıçtı sırf olmasa. 5-3. Yeli netçiydi. 10. Toza mı maşine? Yap yok. 5-3 kılıçtı. 1-6 motor. Meksikçimiz. Zor kılıç gene geldi. Maşinani ham istarasi bor ekanda, nomerlari ham 707. Amaki sotmadingizmi buni? Bo'lar ham. Sotishmabdi, rahmat aka. Men oprom terasini. Nech pul bo'ldi aka? Sotilmabdi. Afsona TV mana gazovatda sotyapti Qo'qonda. Iloji yo'q, YouTube pul to'lamayapti, nima qilganda? Gap yo'q. Tirichilikda aybi yo'q aka. Ha, shu. Hali bakilashga, makilashgalar deb. Gelmez biz bu oldu. Bozor kaytmakta sekin bana maşinelerimiz akıp çıkı yaptı, akıp. Bozor kaytmak, boz maşine kaytmak. Bozor kaytı yaptı ülge. Abi ne o, hamadan birinci çıkan mı ola? Bu kare bu. Ake sattı ile amatçıdı. Neç buldun aka sır bo'lmasa? 5000 kami bor deyapsiz. Neç pul qilishdi? 4500 qilishdi. Yili necha edi? 2017-chi yil edi ekan. 4500 qilishibdi. Yaxshi qilishgan ekan 17 ni. 5000 kami bor 2017-chi yil 4500 qilishibdi. Aka Damas sotildimi? Qoldi suvlar 2000 so'm. Ye, Afsona TV nima bo'ldi? Suv biznesiga o'tib ketdik bag'ir mana. Gazvatni sotyapsizmi endi? Ay, YouTube pul to'lamayapti, iloji yo'q endi. Har taraflama ishlayapti. Teloninglar mana arzon bo'lib ketdi mana. Sizga hamma yo'q yarashaveradi mana. Afsona TV. Sherin-sherin suvlardan. Suv sotyapti ekan gazvatda. Oxiri ilohsizlikdan. Bu mashina bozor tugagandan keyingi biznes bu. Yo'q. Qo'shimchami bu, qo'shimcha. Aka Damas sotdinglarmi? Nech puldan qaytdi sir bo'lmasa? 22 yil aka 8300 dan o'tib beramiz hozir. Baho berishdimi? 7900 qilishdi 2022 yil Damasdi aziz obunachilar. Matiz sotildimi? Nech pulga sotildi? 2,5 yil necha edi? 2010? 6. Ha, 2006. Qulluq olsan aka. 2,5 yil sotilibdi Matisimiz. Akalar sotildimi bu? Yo'q, qaytdi. Qaytibdi Matis. Spark sotildimi aka? Ama aka nech pul bo'ldi? Qulluq olsinmi? Gap yo'q. Sotdingizmi aka Sparkni? Sotildimi ama aka bu? Ayya. Labo sotildi mi aka? Ama ki neç buradan kaydı? Bopta aka. Yeli neçiydi? 2009 toza 5400'den kaydı. Aka sotildi mi? 3,5. 3,5 ya bana labolar bora gendi dostlar. Ama ki neç pul bo'ldi? Oldiz mi? Ha, bermadiz 1200'ye. 1200'ye berişim yaptı. Sotdingizmi aka bunu? Neç puldan qaytdi?
Bağlayan bir iş miydi? Bola. Başka selamun aleyküm. Hürmetli arkadaşlar. Akı satıldı mı? Karayız kılabı. Satıldı mı ki? Hiç buradan gitti. 6700'den. Yılı neçiydi? Vermediyiz mi? Kaç yüzü tane artık? 7-31 artık. Yılı neçi? 690-00. 690-00. Yılı? 2014 yılı işler çıkarılıyor. Hake sattınız mı? Neç buradan kaydı? Yılı neçiydi? 2007, 4400'den kaydı. Sömkası yan buluş gerekti mi? Hake Spark neç bulup oldu? 5000 lira, görmeyin misin? Anladım, boktu. Hakem aylık yaplasamız. O. Ama ki sattın bunu. Hakem satıldı mı? Satıldı. Neç pül? Yaplasın ama ne koyalım. O. Ha, bol Labo. Damazda labo qilingani bo'lsa kerak bu. Damazda labo qilingani bu? Yili necha? Yili necha? 1998. Xo'p, qilingan endi laboda Damaz. Damazda labo qilingani narxi necha pul? 4800 kam bor. Baho berishgani bo'ldimi agar sir bo'lmasa? Bahoni ham har xil berishyapti. 4100 da bitib qoladimi? 4600 da beradi. Deriladi ha, xudo xolasa. Qayerda mashinasi hozirda? Namanganniki. Namangan. Telefon raqamingiz? 99. 99lik. 117 02 65 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bo'ldi, qo'yib qo'ydim amaki. Kelishtirib berasizlar ha, xudo xolasa. Butun ham mashina. Butun. Mashina butun. Xudo xolasa. Gap yo'q. Bozoringizni bersin. Aloqaga chiqa olasizlar, kimga qiziq bo'lsa mana. Labo dostlar, Damaz labo qilingan. Sotildimi aka? Ha, bo'ldi aka, chiqarib qo'yaman. Aka, sotildimi Spark? Sotildimi aka, mali bu? Sotilmabdi. Nech pul bo'ldi Damaz? Sotilmay qaytyapti endi mashinalar sekin. Bozor, mantıklı, katıya.